assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishni unutmang o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida 28 yanvar kuni maktab ta'limini rivojlantirish masalalari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi prezident matbuot kotibi sherzod asadovning xabar berishicha yig'ilishda maktablardagi ta'lim sifati va mazmuniga keskin baho berilgan ta'lim tarbiya kelajak hayot ma'mot masalasi ekani qayd etilgan shu bois bu sohadagi islohotlarni kechiktirishga haqqimiz yo'q qanchalik murakkab bo'lmasin maktab ta'limida poydevorni bugundan mustahkam qo'yishimiz kerak chunki biz ko'p vaqt yo'qotganmiz dedi prezident davlat rahbari maktab faqat xalq ta'limi vazirligi zimmasidagi mas'uliyat emasligini ta'kidladi agar kimda kim maktab bu faqat xalq ta'limi vazirligining ishi deb o'ylasa mutlaqo yanglishadi maktab ta'limi sohasidagi islohotlar vazirlik va ve idoralar tarmoq rahbarlari barcha darajadagi hokimlar ilmiy tashkilotlar ziyolilar keng jamoatchilikning vazifasi bo'lishi shart va zarur shundagina kerakli natijaga erishish mumkin degan shavkat mirziyoyev qayd etilishicha foydalanib kelinayotgan ta'lim standartlari o'quv dasturlari faqatgina nazariy bilim berishga yo'naltirilgan bo'lib o'quvchilarni mantiqiy fikrlashga amaliy ko'nikmalarni shakllantirish bir so'z bilan aytganda ularni hayotga tayyorlashga o'rgatmaydi bugungi kunda besh ming pedagogdan 12% o'rta maxsus ma'lumotli 38% esa umuman malaka toifasi yo'q hisoblanadi bu pedagoglarning dars o'tish mahorati yetarli emas ular o'quvchilarga faqatgina o'zi chala bilgan narsalarni o'rgata oladi xolos sababi o'qituvchilarning o'zining ustida mustaqil ishlash va rag'batlantirishning samarali tizimi yaratilmagan o'qituvchi sifatli dars o'tishga emas ko'proq soat olishga intiladi degan prezident davlat rahbarining ta'kidlashicha maktablarda hanuzgacha 200 dan ortiq hisobot mavjud o'qitish tadbirlari o'tkazish kabi barcha jarayonlar haddan tashqari qolipga solingan yig'ilishda maktab ta'lim tizimidagi kamchilik va muammolar sanab o'tilgan bugungi kunda respublika bo'yicha bir ming olti yuz to'qson beshta maktab mukammal ta'mirga muhtojligi bir yuz yetmish to'qqizta maktab paxsadan qurilgan ekanligi uch mingdan ziyod maktab uchun qo'shimcha o'quv binolari zarurligi tanqid qilingan bundan tashqari yangi massivlar barpo etilishi qishloq infratuzilmasi kengayishi va aholi o'sishi natijasida yana 270 ta maktab qurishga ehtiyoj bor hozirda 2300 ta maktabning sport zali mavjud emas ta'lim sifati past bo'lgan 84 ta maktabning birorta o'quvchisi o'tgan yil oliygohga kirmagan maktab kutubxonalarida kitob fondi yillar davomida yangilanmagan milliy musiqa anjomlari atigi 615 ta maktabda mavjud xolosligi hisoblangan